Do'stlar, mana shu travertenimizni shu holatga keltirguncha bo'lgan ishlarni aytib o'taman. Mana fakturaga, yaltirashga avvalo bitta baho beringlar. Bu joylarimizga 7 martadan ish qilganmiz, 7 слой ish bo'lgan. Birinchisi, bu joylar полный ванюса edi. Ванюса larni shilib tashlab, keyin грунтовка surkadik. Грунтовка dan keyin rodbin tortdik. Rodbindan keyin yana грунтовка qildik. Keyin кафель клей tortdik. Uni ustidan yana грунтовка qilib, keyin ikki слой traverten, bir слой полировка, ikki слой laklandi. Mana natijani o'zlaring ko'rib turibsizlar. Endi u to'g'rini bitta ko'rsatdim. Mana shu to'g'rida ham bir necha yillar avval traverten bo'lgan. Bu joyda laki kuyib ketgan. Barcha traverten qilgan akalarga bitta maslahat: 3-4 yilda bir marta traverten qilgan joylaringni bir слой laklatib olsalang, umri uzoq bo'ladi, doim chiroyli turadi. Rahmat, sog' bo'linglar.